Assalomu alaykum hammaga. Bahodir Mamajonov omad tilayman. Tez kunda premyera klip. Bahodir Mamajonov omad tilayman. Tez kunda premyera. Tez kunda klip premyerasi mana Kamila mana xudolasi mana klipda Bahodir Mamajonovni dadamday bo'la olsaydi nomlangan qo'shig'iga mana syomkasiga tushdi. Safira mana Bahodir Mamajonov klipiga geraina bo'lib tushdi mana Safira. Assalomu alaykum hammaga. Bahodir Mamajonov omad tilayman. Skora yangi klip bo'ladi. Tez kunda premyera. Ha, xudo xolasa mana ustozimiz Bahodir Mamajonovni dadamday bo'la olsaydi nomlangan klipini premyerasini tez kunda tomosha qilasizlar. Hozir mana klip jarayonini mana dadamday dadajon deb nomlangan qo'shiq, ham dadamday deb bo'la olsaydi nomlangan qo'shiq premyerasini tez kunda tomosha qilasizlar. Safira geraina mana tez kunda klip premyerasini tomosha qilasizlar xudo xolasa. Hammaga omad tilayman. Mana dadajon. Yana qo'ng'iroq tushdi. Rahmat o'g'lim. Bu yerda tarixni topdik. Rahmat o'g'lim. Rahmat o'g'lim. Rahmat. Zafar kirib qo'ymaydi. Qo'ng'iroq qutib. Ey, dadajon. Bugünkü yer sana verip koy. Açam koy bu iş. Baştan durmuyor musun? Bayağı inanmış oldu. Ben ifade ettik. Ben de karaktırsın.